assalomu alaykum hurmatli otabek toshqulotov youtube kanali kuzatuvchilari bizni ijtimoiy tarmoqlarda qo'llab quvvatlab turgan aziz insonlar qishloq xo'jaligidagi eng serdaromad bizneslardan biri bo'lgan kaliforniya qizil yomg'ir chuvolchanglari yordamida biogumus ishlab chiqarishga qiziqqan aziz insonlar bugun to'qqizinchi sentyabr manaikki ming yigirma ikkinchi yilda muborak juma kunida syomka qilyapmiz e, olloh nasib etsa mana biogumsga zakazimiz bor edi ko'rib turganingizdek mana yani, qizlarimiz kecha elashib ana shu yoqdan elab boryapti bir boshdana yani, mayda сетkalarimiz kravatlarda yotqizib qo'ygan mana hop sетkamizni mayinlik holati 0.5 besh сетка deyilarekan avvalgi videolarimda ham ko'rsatganman ana shu nol besh setkalar orqali demak e, begumuslarni elib begumuslarni elib mana kecha qoplarga solib ketishibdi e, o'zlarini aytishlariga qaraganda demak xo' o'ttiz uts xalta o'ttizta qopni to'ldirishibdi bu degani bir yarim tonna degani lekin meni hisobim bo'yicha bir yarim tonnadan ko'proq sababi mana bu motabir degan qoplarimizdagi demak biogumuslarimiz o'tgan safar agar esinglarda bo'lsa o'lchaganimizda sakson kilogacha kelgandi yetmish sakson kilodan chiqqandi mana biogmuslarni umumiy holatini qarang mana ko'ryapsiz mayinligini e, bu azizlar faqatgina e, mol yoki qo'yni e, gungi emas -ha de bu yerda har qanday xasxashaklar bu yerda har qanday musorlar nima chirishga moyilligi bo'lgan chiqindilar bo'ladiyu musorlar aytaylik oshxona chiqindilari deymizmi yoki shunga o'xshash paxta latta qog'oz karton xullas kaliforniya qizil yomg'ir chuvolchanglari azizlar chirishga moyilligi bor har qanday mahsulotni yeb siz va bizga organik chiqindi bo'lgan qishloq xo'jaligida eng samarali e, organik o'g'itlardan biri bo'lgan demak biogumus ishlab chiqarib berar ekan ushbu biznes bilan shug'ullanayotgan aziz insonlar juda yaxshi bilishadi chuvolchangni ham daromadi zo'r yoki aytaylik e, biogumusni ham daromadi zo'r men o'tgan yili ikki ming yigirma birinchi yil avgust oyida de, demak kaliforniya qizil yomg'ir chuvolchanglari yordamida yetishtirilgan biogumus mahsulotlarini sotishni boshlagan bo'lsam o'zimni statistikamga qaraganda endi ellik kilo yuz kilo qishloqdagi gulchilarga sotganimizni uh, so u hisob emas u uni hisoblamaymiz o'sha ellik kilo yuz kilodan tashqari обyемga sotganimiz qirq tonna biogumus sotilibdi ana endi qirq tonna biogumusni narxini bir million to'rt yuz ming so'mdan hisoblang e i undan tashqari allohga behisob shukronalar bo'lsin birodarlar har oyda joyi keldi bir yarim ming dollargacha chuvalchak sotdik bo'lmaganda bir so'mlik ham sotolmadim masalan sog'ligim o'ta yomonlashganligi sababli ikki oydan beri umuman chuvolchang to'g'risi sotishga harakat ham qilganim yo'q og'ir ko'tarmasdan o'zimni asrab yuribman o'shani evazigami qaysidir ma'noda o'zim chuvolchangga qiziqmadim savdosiga hozir biogumusni ham mana qizlarimiz o'zlari elashib o'zlari qoplashib xudo xohlasa ertaga shanba yoki yakshanba kuni bir vaqt topib yigitlarni topib bu biogumuslarimizni ham buyurtma qilgan insonlarga jo'natamiz sizlarga do'stona maslahatimiz ushbu biznesni boshlab qo'yinglar kam xarajat kam mehnat talab qiladi bir oyda bir telishga go'ng olasiz uch yuz ming so'mga bir oyda uch yuz ming so'mga go'ng olasiz shu aytarlik xarajati shu dastavval boshlanishiga uch million so'm pul ketadi xolos uch million so'mga chuvalchang uch yuz ming so'mga go'ng olasiz va uni daromadi ana endi men sizlarga hozir aytyapman e, bir yillik daromadim shu biznesni o'zidan qishloq xo'jaligida menimcha bir yilda ana shunday qancha e, maydon desam e, hech qanday mahsulot ekib foydalanilmaydigan bir tashlandiq joydan bir yuz ellik million so'mdan oshiqroq bo'ldi hozir meni o'zimni taxminiy hisob kitobim hali orada esimdan chiqib ketganlari qancha unga falon so'mlik chuvalchang berganman bunga falon so'mlik chuvalchang berganman deb esimdan ketganlari qancha yigirmaga yaqin hamkasblarimizni s chuvolchanglar bilan boshladik chuvolchang biznesini boshlayotgan insonlarga maslahat beramiz kamida uch million bilan boshlab qo'yinglar o'zinglarni savdoga chiqishinglar yaxshi deb rahmat aytib ketganlari bor savdoga chiqqanlari bor uch oyda zo'r chuvolchangni uh, zo'r ko'paytirib uh, yigirma kun пadaraд suv bermasdan chuvolchanglarni o'ldirib qo'yganlar ham bor eshitishimizga qaraganda endi hamma narsaga ham ozgina mehr men to'g'risi yashirmayman yozdami qishdami uch kunda bir marta suv beraman qishni kunlariku uch oylab ham suv ichmaydi ertaga ariqda suv yo'q paytlari lekin yozni kunlari ham har kuni ikki marta har kuni bir marta unaqa gap to'g'risi u gapni gapirsam yolg'on bo'ladi uch kunda bir marta vaqt topib suv beraman unda ham zo'rg'a vaqt topaman o'zi bir soat vaqt ketadi cho'lchanglarni sug'orishga shunday ekan boshlab qo'yinglar hammani ishiga rivoj bersin sog' bo'linglar salomat bo'linglar hammaga rahmat